Issiq o'lkalarni xush ko'ruvchi qushlarni yaxshi bilasiz. Ular jon saqlamoq, zurriyot qoldirmoq ilinjida doim o'lkadan o'lkaga ko'chib turishadi. Erta bahordanoq qanot qoqib, serqiyosh diyorimizga kelib qo'nim topadi. Vaqtincha bo'lsa-da, uya quradi, polapon ochib ularni parvozga shaylaydi. To fasl almashib, sovuq boshlandi deguncha yana o'zga yurtlarga uchib ketadi. Bu uning tabiiy tanlash huquqi. Biroq inson zoti qush emaski, yashab, umr guzaronlik qilib, tirikchiligi o'tib turgan manzil makon. Uning roziligisiz ha deganda chirqiratib, tortib olinaversa. Axir mulk daxlsiz degan gaplar kecha yoki bugun to'qib chiqarilgani yo'q-ku. Efirda tizimli yondashuv nomli turkum ko'rsatuvimizning navbatdagisi va bugungi ko'tariladigan mavzu shubhasiz hech birimiz uchun begona emas deb hisoblaymiz. Qolaversa bu masala O'zbekistonda qator yillar davomida eng og'riqli muammolardan bittasi desak xato bo'lmaydi. Bundan oddiy aholi ham faoliyatini endigina boshlagan tadbirkor va hatto mustahkam qo'nim topib, yillarki muvaffaqiyatli biznes yuritib kelayotgan ishbilarmonlar u xorijdan kelib, iqtisodiyotimizga sarmoya kirgizgan ajnabiy biznes ahli ham aziyat chekib kelayotganini yon verimizda ko'rib kuzatib turibmiz. Qonun qoidalariga o'zlaricha bepisand qaragan ayrim amaldorlar yuqorida keltirganimiz majoziy o'xshatish kabi mulk huquqi, qush huquqi qabilida ish tutayotganiga ham afsuski tez-tez guvoh bo'ldik. Shu bois ham xalqaro mulk huquqlari indeksida O'zbekistonda ushbu yo'nalishdagi holat hali hanuz umuman baholanmagani muammoning qay darajada jiddiy tus olganidan yaqqol dalolat beradi. Ayni shunday kamchiliklarni bartaraf etish xususiy mulkning ishonchli muhofazasini ta'minlash maqsadida davlat rahbarining mulk huquqining daxlsizligini ishonchli himoya qilish, mulkiy munosabatlarga asossiz aralashuvga yo'l qo'ymaslik, xususiy mulkning kapitallashuv darajasini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Mazkur ta'bir joiz bo'lsa, hayotiy muhim hujjatda bundan buyog'iga hech kim o'z mulkidan sud qarorisiz mahrum etilmasligi aniq mexanizmlar asosida belgilanmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy yil 22 avgust kuni tadbirkorlar bilan o'tkazilgan ochiq muloqotda ilgari surilgan asosiy bir tashabbus va vazifalardan biri, yo'nalishdan biri bu mulk huquqini ishonchli kafolatli himoyasini ta'minlab berish. Bu ustuvor vazifalardan biri sifatida belgilandi. Xususiy mulk daxlsizligi bu konstitutsiyamizda belgilangan. Amaldagi qonunlarda ham mulkni kafolati, uni himoya qilish bo'yicha bir qator qonun qoidalar belgilangan. Lekin amaliyotda mulk huquqini ishonchli kafolatli himoya qilish bilan bog'liq juda ko'plab muammolar mavjud edi. Qonun hujjatlarini o'rtasida ham o'zaro ziddiyat juda ham ko'p edi. Ushbu farmonda mavjud byurokratik omillar, tartib omillar, mulk huquqini daxlsizligi, ishonchli himoyasini va kafolatini ta'minlab berishdagi mavjud huquqiy muammolarni bartaraf etish nazarda tutilgan. Hujjat bilan shuningdek yerdan ixtiyoriy voz kechish mulkdorning o'z arizasiga muvofiq amalga oshirilishi, buning uchun hokim qarorini qabul qilish talab etilmasligi ham belgilanmoqda. Amaliyotda butun boshli ko'chmas mulkdan bunday ixtiyoriy ravishda voz kechish holatlari juda kam uchraydi. Aksar hollarda mulk egasining roziligi umuman olinmagan yoki hudud rahbari go'yoki yerdan ixtiyoriy voz kechganligi haqidagi arizaga binoan degan yasama qog'oz orqali qaror qabul qilib qo'yavergan. Gapimiz quruq bo'lmasligi uchun aniq misol keltiramiz. O'tgan 2,5 yilda 20543 ta yer uchastkasi, umumiy hajmda bu 2,6 million gektarni tashkil etadi. Xuddi ana shu qaltiz zaylda zaxiraga qaytarilgan. Ustigostek o'tgan davr mobaynida hokimlarning yer ajratish bilan bog'liq 2,5 mingdan ortiq qarori hudud prokurorlarining protestiga asosan bekor qilingan. Bu esa 2526 ta yer uchastka egalari hech qanday qonuniy asossiz, ya'ni sud qarorisiz jami 100 ming gektardan ziyod yerga egalik huquqidan mahrum etilishiga sabab bo'lgan. Ochiqroq aytsak, bu jarayonda nechog'lik adolatli hukm chiqarilgan, bu yog'i endi katta so'roq belgisiga muhtoj. Shu bois ayni masalada muhim bir prinsipial mezon qaror topmoqda. Ya'ni mulkiy huquqni vujudga keltirgan hujjatni bekor qilish orqali ushbu huquqni tugatish mumkin emasligidir. Agar ushbu hujjat noqonuniy qabul qilingan bo'lsa, faqatgina sud tomonidan haqiqiy emas deb topilishi mumkin. Bundan tashqari hujjatda yuridik shaxs tugatilganda uning qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkasiga bo'lgan huquqlari bekor qilinmasligi va yer davlat zaxirasiga qaytarib olinmasligi to'g'risida alohida qoida kiritilmoqda. Xo'sh, buni qanday tushunish kerak?
Ma'lumki, Yer kodeksining 36-moddasiga ko'ra, yuridik shaxs tugatilganda uning yer uchastkasiga bo'lgan huquqi ham bekor qilinishi kerak. Ushbu asos bilan 2020-2022 yillarda 227 qishloq va noqishloq yer uchastkasi zaxiraga qaytarilgan. To'g'ri, bu qoida tanlov orqali tekinga ijaraga berilayotgan qishloq xo'jaligi yerlari uchun o'rinlidir, biroq auksionda sotilayotgan noqishloq joylar uchun amal qilishi ham iqtisodiy ham huquqiy jihatdan u qadar maqbul emas. Demak, shunga ko'ra kiritilgan qoidaga muvofiq tugatilayotgan tashkilotning yer uchastkalari uning muassasi yoki kreditorlariga o'tishi ko'zda tutilgan. Hozirgi yer munosabatlarida bo'layotgan islohotlarimizga ko'ra yer ham bir aktivga aylandi. Uni auksion orqali sotib olish mumkin. Xuddi fuqarolar ham, tashkilotlar ham. Endi yuridik shaxs agar auksiondan yer sotib olsa, keyinchalik vaziyat shunday bo'ldi, yuridik shaxs tugatilishi kerak yoki boshqa ochilishi kerak. Bu yer davlatga qaytib ketishi kerak. Mana shu o'zgarishlar natijasida endi ushbu yerga bo'lgan huquqlar yuridik shaxs ta'sischilari, muassislariga o'tadi va ular kelgusida uni kapital sifatida boshqa munosabatlarga kirishdan bemalol foydalanishlari mumkin. Butun dunyoda xususiy mulk muqaddasdir degan yozilgan va yozilmagan aqida mavjud. Farmondagi ayni shu mezonga hamohang yana bir muhim o'zgarishlardan biri xususiy mulk huquqini buzganlik uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlikka tortish uchun asos bo'ladigan holatlarning aniq belgilanayotganidir. Misol uchun endilikda xususiy mulk obyekti va u joylashgan hududga mulkdorning ruxsatisiz kirish mutlaqo taqiqlangan bo'lib, buning uchun jinoiy javobgarlikkacha bo'lgan qat'iy choralar qo'llanilishi hujjatda alohida band sifatida o'rinlagan. Qolaversa, mulkdor yoki uning vakili o'z mulkini har qanday tajovuzdan huquqni buzishga mutanosib ravishda va huquq buzilishining oldini olish uchun zarur harakatlar doirasida mustaqil himoya qilish huquqiga ega bo'ladi. Bu nima degani? Misol uchun mulkdorga tegishli bo'lgan buyumni, mol-mulkni boshqa bir shaxs tomonidan olib qo'yilgan taqdirda ushbu shaxsni mulkdor tomonidan ta'qib qilinishi orqali o'zini mol-mulkini qaytarib olishi yoki masalan mulkiy obyektga asossiz ravishda noqonuniy kirilgan taqdirda, ya'ni masalan davlat organi yoki boshqa har qanday shaxs kirgan taqdirda uni ta'qib qilib, uni majburiy ravishda o'zini mol-mulki hududidan majburiy ravishda chiqarib yuborish holatlari bo'yicha qiladigan xatti-harakatlariga nisbatan hech qanday qonunchilikda javobgarlik belgilanmaydi. Shuningdek, farmon bilan ko'chmas mulk oldi sotishda sotib oluvchi huquqlarini himoya qilish maqsadida bir qator vazifalar belgilanmoqda. Xususan unga ko'ra sotib olinayotgan uy joyda unda foydalanish huquqiga ega bo'lgan shaxslarning agar shartnomada boshqacha shartlar bo'lmasa bir oydan so'ng doimiy yoki vaqtinchalik ro'yxatdan chiqib ketish shartligini nazarda tutuvchi loyiha ishlab chiqish va fuqarolik kodeksiga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish vazifalari belgilanmoqda. Albatta, farmonga kiritilgan har bitta taklif unda bandma-band keltirilgan muhim o'zgarishlar, chuqur tahlil, xorijiy tajriba va tizimli hamda izchil yondashuvlar hosilasidir. Qolaversa, AQSh, Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya, Yaponiya, Gruziya, Ozarbayjon, Rossiya, Qozog'iston kabi ilg'or davlatlarning mulk huquqi himoyasi ham obdon o'rganilib, hujjatda o'z aksini topgan. Shunday o'zgarishlardan biri ko'chmas mulk hisobini yuritishdagi Torrens tizimidir. Mazkur amaliyot 1857-yilda Avstraliyada Robert Torrens tomonidan joriy etilgan bo'lib, davlat ko'chmas mulk reyestridagi ma'lumotning to'g'riligi va to'liqligini unga ishonib harakat qilgan shaxs ko'rgan zararlari qoplab berilishini kafolatlaydi. Bu mexanizmning mukammal ishlamog'i uchun esa 2023 yil 1 yanvardan kadastr va ko'chmas mulklarni ro'yxatdan o'tkazish integratsion axborot tizimi ko'chmas mulkka oid yagona axborot bazasi sifatida tashkil etilmoqda. Bunda tizimdagi ma'lumotlarning haqiqiyligi va ishonchliligi davlat tomonidan to'la-to'kis kafolatlanadi. Xo'sh, ushbu tajriba amaliyotda qanday ishlaydi? Uzcard tizimining afzalligi shundaki, ko'chmas mulkka oid barcha bitimlarni rasmiylashtirish va davlat xizmatlari ko'rsatishda barcha ma'lumotlar Uzcard tizimida jamlangan bo'ladi. Bunda fuqarolar yoki yuridik shaxslar alohida hujjat, ko'chmas mulkga oid ma'lumotlarni ko'tarib yurish shart bo'lmaydi. Xizmat ko'rsatuvchi davlat organi va shaxslar tomonidan ma'lumotlar elektron shaklda olinadi. Bu fuqarolarga yengillik yaratadi. Shu bilan birga Uzcard tizimidagi ma'lumotlarning ishonchliligi davlat tomonidan kafolatlanadi. Ya'ni biror bir fuqaro yoki yuridik shaxslar Uzcard tizimidagi ma'lumotlarga asoslanib ko'chmas mulk sotib olganda yoki boshqacha tarzda realizatsiya qilganda buni natijasida kelib chiqadigan zararlar davlat tomonidan qoplab berilishi kafolatlanadi. Ya'ni bu
nimani anglatadi? Uzcard tizimidagi ma'lumotlarga ishongan holda uy sotib oldi va uni davlat ro'yxatidan o'tkazdi. 3 yildan keyin uni haqiqiy egasi chiqib keldi. Bu sud tomonidan insofli egallovchi deb topilgan holatlarda ushbu uyni insofli egallovchidan tortib olish mumkin emas. Ya'ni avvalgi egasiga uy qaytarilmaydi, avvalgi egasiga davlat tomonidan kompensatsiya to'lab beriladi uyning qiymati. Va ushbu holatda kim uzcard tizimiga noto'g'ri ma'lumotlar kiritilishida aybdor bo'lgan shaxslardan regress tartibda to'lab berilgan mablag'lar to'liq undirib olinadi. Shu o'rinda yana bir gap. Xorijiy tajribada shaxsni qamoqqa olishga sanksiya berish, uning mulkini xatlab qo'yish sudlar vakolatiga berilgan. Biroq bizdagi tahlillardan ayon bo'lyaptiki, so'nggi 2,5 yilda gumon qilinuvchi, ayblanuvchi va fuqaroviy javobgarlarga tegishli 1,5 trillion so'mlik 5144 ta mol-mulk sudgacha bo'lgan bosqichda masalasi hal qilib qo'ya qolingan. Shundan 516 milliard so'mlik 525 ta mol-mulk hozirga qadar xatlovda. Shuning uchun ham farmonda habeas corpus institutini yanada keng joriy etib, surishtiruvchi va tergovchining mol-mulkni xatlash bilan bog'liq qarorlarini sudda ko'rib chiqish tartibini joriy etish vazifasi tegishli mas'ullarga yuklanmoqda. Farmon bilan aholi va tadbirkorlik subyektlariga yetkazilgan mulkiy zararlarni kompensatsiya qilish mexanizmlari yanada takomillashtirilmoqda, xususan davlat organlari, uning xizmatchilari tomonidan uning noqonuniy xatti-harakatlar, qarorlar qabul qilingan taqdirda aholi va tadbirkorlik subyektlariga yetkazilgan zararlar qoplab beriladi. Mazkur mablag'lar qoplab berilishi uchun sinoz jamg'armalari negizida hokimliklar huzurida jismoniy va yuridik shaxslarga yetkazilgan mulkiy zararlarni kompensatsiya qilish jamg'armalari tashkil etildi. Darvoqa, mazkur dasturul amal hujjat doirasida ko'zda tutilgan o'zgarishlar chindan salmoqli. Ammo gap ular hayotga qanchalik bekamukus tatbiq etilsa, kelgusida aholi va tadbirkorlar uchun mol-mulkdan haqiqiy bozor aktivi sifatida erkin foydalanish qonunchilikdagi ayrim eskirgan normalarni qo'llab, mulk huquqini asossiz cheklash yoki bekor qilish holatlarining oldini olish imkoni shunchalik kengayadi. Qolaversa, davlat ro'yxatidan o'tgan ko'chmas mulk muhofazasiga bo'lgan ishonch tobora ortadi. Shubhasiz, bu o'z navbatida tadrijiy ravishda tadbirkorlik muhitining yaxshilanishi mamlakat investitsiyaviy jozibadorligining yanada ortishiga xizmat qiladi. Tomosha qilganingiz tizimli yondashuv ko'rsatuvining navbatdagi soni edi. Xayr, sog' bo'ling.